Bismillahirrahmanirrahim. Savol: ayol kishi mahramsiz hijrat qilsa bo'ladimi yo'q? Asli ayol kishi mahramsiz safar qilmasligi kerakligi to'g'risida hadislarda oldin aytgandik. Bu hadislar ayol kishi har qancha masofaga ixtiyoriy safarlarda mahramsiz chiqishligi mumkin emasligini bayon qilgan. Lekin Imom Navoiy ibn Hajar rahimahulloh ulamolar ittifoq qilgan degan. Ulamolar ittifoq qilganki, ayol kishi hijrat masalasida unga mahram shart emas. Ayol kishiga hijrat masalasida mahram shart emas. Buni ulamolar ittifoq qilgan. Hech kim ixtilof qilmagan ya'ni. Mahram bo'lsin, mahram bo'lmasin, ayol hijrat qilaveradi. Nima uchun desa, chunki birinchidan bu Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam zamonida voqea bo'lgan ish. Sahobalardan, sahobiyalardan Ummu Salama onamiz, Ummu Kulsum bint Uqba ibn Abi Ma'id va boshqa bir qancha ayollar bir o'zlari Makkadan Madinaga hijrat qilib kelishgan. Makkadan Madinaga hijrat qilib kelishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularni birortasini nimaga mahramsiz hijrat qilib kelding demaganlar. Balki shu hijrat qilib kelgan ayollarni Makkaga qaytarib yubormaslikni Alloh buyurgan. Agar ya'ni u Makkadagi qolgan ularni ota-onasi masalan, u qizlarni, ayollarni yoki erlari bo'lishi mumkin, kofir erlari yoki aka-ukalari bo'lishi mumkin, o'shalar talab qilib kelgan taqdirda ham qaytarib bermanglar degan. Va hattoki bu oyat tushganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan Makka mushriklar o'rtasida sulh bo'lgan. Hudaybiya sulhi deyiladi. Bu sulh shunaqa bo'lganki, kim Makkadan hijrat qilib Madinaga qochib kelsa, Rasululloh uni ushlab qaytarib berib yuborishligi kerak bo'lgan. Lekin o'shandan ham istisno qilib, hattoki sulh bo'lsa ham, kelishuv bo'lsa ham, Alloh istisno qilganki, ayollarni qaytarib bermang degan. Bir o'zi hijrat qilib kelgan bo'lsa ham. Alloh taolo oyat tushirgan. Va ini Alloh taolo oyatda aytadiki, agar mu'minlar sizlarga hijrat qilib kelsa, ana ularni famtahinuhunna, imtihon qilib ko'ringlar. Fa iza alimtumuhunna mu'minat, agar ularda haqiqiy mu'mina ekanligini bilsanglar, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, ularni kofirlarga qaytarib berib yubormanglar. Lahunna halul lahum va lahum yahilluna lahum. Ayollar u erkaklarga halol emas, u erkaklar u ayollarga halol emas. Demak, ya'ni madomiki hijrat qilib chiqib keldimi, hech kim unga e'tiroz bildirmaydi. Mahram bilan kelganmi, mahramsiz kelganmi, uni farqi yo'q. Mana ayollar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ham mahramsiz kelar edi. Chunki ayol kishiga mahram bilan safar qil deyilganligining o'zi ma'nosi shuki, ayol kishi yo'lda har xil bezoriga, uni obro'siga, uni iffatiga bir ta'na qiladigan, uni iffatiga tegishoqlik qiladigan insonlarga yo'lda duch kelmasin degan ma'noda mahram safarda shart qilingan. Endi agar bir ayol o'zi kofirlarda ichida yashayotgan bo'lsa, o'zi fosiqlarda ichida yashayotgan bo'lsa, o'zi din dushmanlari ichida yashayotgan bo'lsa, o'zi u hijobida tazyiq ostiga olingan bo'lsa, u yurtida o'zi shu safarda ma'nosi unda yurtida yo'q, voqe bo'ldi degani. Safarda bo'ladigan, unga tegishoqlik qilinish yoki boshqa narsa hijobiga tazyiqlar uni yurtida ham bo'ldi. Shuning uchun endi bu ayol yurtida o'tirganligi, yurtidan chiqib safar qilib ketganligi ikkalasi ham bir ma'noda. Balki o'sha safar qilishligining oqibatidan diniga, hijobiga yengillik kelishligi uni orqasida turgandan keyin bu vojib ham bo'ladi hattoki. Bunda hech qanday ulamolar o'rtasida ixtilof yo'q. Ayol kishi safar qilib chiqadi, agarchi mahramsiz bo'lsa ham. Agarchi ota-onasi qarshi chiqsa ham, modomiki hijobiga diniga tazyiq bo'lyaptimi, hijrat qilib chiqadi. Bunda ya'ni inson ota-onasi voqelikni tushunmaganligidan, dinni tushunmaganligidan bolasiga rahm qilib, bolasini qizg'anib, ya'ni oldi qolishligini istab man qiladi albatta, bunda ota-onani tushuniladi. Ya'ni ularga ham qiyin, lekin endi din shunaqa. Din ya'ni qurbonliklar ustiga quriladi. Alloh taolo shunaqa imtihon beradi. Inson ota-onasini tanlab dindan voz kechadimi yoki Alloh rasulini tanlab qolgan hammadan voz kechadimi?
Ana bunu agar imtihandan o'tsa Allohga ko'p mukofotlarni beradi albatta. Zoya qilmaydi. Shuning uchun inson Allohga tavakkal qilishligi kerak. Ota-onami, aka-ukami kim bo'lsa qat'iy nazar. Agar diniga tazyiq bo'layotgan bo'lsa, ularga uzr aytib, chiroyli muomala bilan yoki ularga hattoki tushunmasa, aytmasdan ham hijrat qilib chiqsa bo'laveradi. Bunda yuqorida aytganimizdek hech qanaqangi ixtilof yo'q. Alloh alam. كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحل النهار.